Достар, 300 миң сомго Toyota Avalon келди, достар. Биринчи кузовтар экен, мынаны караңыздар. Правый да, автомат коробкада. 1995, 3 объемда бензин экен, таза бензин экен, достор. Мына электричестволар баардыгы иштейт экен. Электросиденья, электрокөтөргүчтөр, туугандар. Автомат коробкада, мына так, Android монитор дагы бар экен. Коробкалары жакшы экен. Болгону подушкасын алмаштырып коюш керек экен, достор, коробканын подушкасын. Лобойлору таза, машина азыр жүрүп турат. Газ жок, таза бензин. 300 дагы бир аз түшүп берем дейт. Дареги Баткенде болот, номери экранга коем. Дөңгөлөктөрүнүн абалы жакшы, 4 титан дискада. Мына, достор, документ өзүнүн атында экен, сразу өткөрүп берем дейт. Эми по кузову бар экен, туугандар. Мынандай анча мынча лак өчкөн жерлери кузовунда бар экен. Чирик жок. Мынандай. Так. Кеңири эле экен бирок. Чехолдор дагы өзүгө жараштуу кылып салып коюптур, достор. Дареги Баткенде болот. Обмен жолдору дагы каралат экен. Машинаңыздар болсо сунуштаңыздар. Задний вид камералары бар экен. Эми байланыш номерлерин жазыңыздар. Так, 0222 менен 88 88 06 номерине байланышып, ээсинен дагы толук маалымат аласыздар. Мынакей.